Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, ko'rib turganlar, Nahnu va kanali, men sizlar bilan Hoji Murod Muhammadjon. Bugun biz Andijon viloyatiga keldik. Sizlarga musofirda yurgan akalarimizga, shu boshqa viloyatda yurgan akalarimiz, apalarimizga ajoyib video bo'ladi. Bugungi videomiz sizlarga hadiyaga sovg'alar, nabor kitoblar, naborlar hammasini qo'ldan kelgancha ukamiz o'zlari obzor qilib berishar narxlari bilan O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Pochta orqali yo yengil mashinalar orqali dastavka qilib berishadi. Bemalol musofir yurtda bo'lsangiz, karta orqali pul tashlab yuborasiz. Otingizlarmi, onangizlarmi tug'ilgan kunlari bo'lsa, hadiyaga mana shunaqa ajoyib naborlarni jo'natib berishadi. Hozir video davomida hammasini narxini, qanaqa dastavkasi, ichiga nima solinadi, hammasini abzor qilaman. Ha, yana bir narsa sizlarga, mana ukalarimiz o'zlari, mana musofir yurtda yurgan bo'lsangiz, kimdir borib, ota-onangizlar tabriklab kelishlari kerak. Tabrik xizmati ham bor ekan. Borib uyingizga tabrik mahsulotlarni, mana shu yerda naboringizni olib borib, onaxoningizni tabriklab, hatto video qilib sizga telegramdan tashlab berishadi. Bu albatta pulli, o'zlariga telefon qilib turib, yo'l-yo'roqni so'rab olaverasizlar. Unda biz videoni boshladik. Bismillahir rahmonir rahim. Azizlar, videoni boshladim. Sizlarga sekin mana do'konda egalari tanishtirib chiqishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yaxshimisizlar? Xo'p, bizda asosan ruchkali Qur'on kitoblar hamda O'zbekiston bo'ylab shunaqa islomiy naborlar yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Inshaalloh mana ko'rishlar mumkin. Bu yoqda mana Qur'on kitoblarimizni misol arabcha tarjimaligini so'raganlarga yoki arabcha o'qilishini so'raganlar uchun Qur'oni Karim mashhur suralar fazilatlari degan kitobchamiz ham bor. Hozir buni bir qator abzor qilib qo'yaman. Bismillah, mana mashhur suralar fazilatlari. Bunda yarimi shunaqa tarjimasi bilan berilsa, yarimi endi arab tilini yaxshi o'zlashtira olmaganlar uchun shunaqa kiril tilida ham yozib chiqilgan ekan. Kiril til o'qishlari ham bor ekan buni. Yarimi arabcha shunaqa polni o'qiladigan mana tajvid qoidalari asosida berilgan ekan. Buni endi asosan katta yoshdagilar yaxshi arabchani yaxshi o'zlashtira olmaganlar uchun shu kitobni endi tavsiya qilishgan. Qulayliklari uchun shu kitobni solganmiz naborlarga. Bu naborlarni hammasini tagida mana jonimozlar ham bo'ladi. Jonimozlari mana hozir. Mana jannatim onam degan jonimozi ham bor ekan. Mana shu qutini tagida keladi. Volidam ona mana aziz insonimga degan naborlarimiz bor ekan mana. Hammasi endi hadiya uchun yozilgan. Ha, inshaalloh hadiya uchun. Otam, onam o'shanga qarab olishaverar ekan. Buni nima usti qanaqa bo'lsa, jonimoz ham shuna rang. Ha, bu rangi qanday bo'lsa, jonimoz ham xuddi shunaqa rang bo'ladi. Misol ranglarini so'ragan klientlarimiz uchun ham ranglari bor. Inshaalloh shunaqa yozuvli, yozuvsiz, davlatim otam yoki jannatim onam degan yozuvlilari ham bo'ladi. Qutilarimizni misol mana hozir 2 kishilik qutilarimizni ham ko'rsatamiz. 2 kishilik bu. Bu mana ham otasiga, ham onasiga tayyorlangan qutilar mana bular. Hozir buni farqini ko'rsataman. Bu oddiy barqutda tayyorlangan, shunaqa oddiy qutiga tayyorlangan Qur'on kitoblarimiz. Endi bunisi zamishda endi bu. Ha, zamishda. Bunisi mana ko'jaligi bo'ladi. Ko'jaligi mana shunaqa tillarang, mana gold svetdagi ruchkali Qur'on kitobi hisoblangan ekan, shu eng qimmatidan deyarli. Va mana Tarixi Muhammadiy kitobi hisoblangan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarixlari bor. Bunda tongi kechki duolari, tasbih, mushkambarlari, Hadicha roziyallohu anha onamizning kitoblari bor ekan. Mana bu yoqda bu hozir mana Surxondaryo Denov tumaniga tayyorlanibdi. Dastavkaga ketyapti bu. Dastavkaga mana inshaalloh tayyorlangan. Bizda O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Agar sizlar chet eldan turib bizga murojaat qilsanglar, O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yoqda mana hozir davlatim otam hamda jannatim onam degan jonimozni mana bunda borasiz. Yoqiratdimi? Mana davlatim otam ko'k jonimozi, mana jannatim onam mana qizil jonimozi. Bularni narxlariga kiradigan bo'lsak, endi ichidagi mahsulotiga qarab, misol ruchkali Qur'on kitobi bormi yoki oddiy Qur'on kitoblaridanmi, shunga qarab narxlari qo'yiladi. 380 mingdan boshlanadi boshlang'ich narxlari, naborlarimiz narxlari. Shunga qarab misol sizlarning sharoitingizga, shu imkoniyatlarga qarab 450 ming, 50 dollar, 100 dollar, 150 dollargacha tayyorlab berish xizmatlarimiz bor. Endi ichidagi mahsulotlarga qarab qanaqa narsalar solingan bo'lsa, shunga qarab narxlari ko'tariladi. Hozir mana necha pul endi mana ko'rib turganimiz mana shu videoda. Bu hozir naborimiz endi bu yoqda ikkita Qur'on kitobi bor ekan, ham manaqa arabcha yozilgan, ham bu yoqda mana mashhur suralarni shunaqa bezatib qo'yilgani bor ekan, mana Alloh deb bezatilgan. Bunimiz endi bunga nisbatan qoplangani uchun sal qimmatroq turadi. Ha. Bu yoqdan ikkitadan hamma narsasi ikkitadan solingan ekan. Xuddi shu naborimiz tagidagi ikkita joynamozlari bilan shu 850, 900 ming,
atrofida tayyorlanadi. Tayyorlanadi. 900 mingga boradi. Ha, 1 milliongacha ham taxlatsinglar bo'ladi. Ichidagi mahsulotlari, misol, original yoki oddiy prostoy, ichidagi mahsulot qanaqa ko'p, ozligiga qarab narxlari qo'yiladi. Ha, bu yoqda endi bunimiz mana 1.5 million so'mga tayyorlangan. Bu nimasi bilan 1.5 million so'm desalar, mana bu 3 kalam Qur'on kitobimiz o'zi, misol 50 dollarlik 3 kalam Qur'on kitob bo'ladi. Ha, 50 dollarga endi bu yoqda plus, misol mana 100 dollar bo'lsa, mana qolgan anaqa rasxodlar 100 dollar bo'lsa, qanaqa xo'jaliklar qoplangan bo'lsa, buni biz bu yerda ham shu davlat tomonidan jannat tomonidan yozilgan bo'ladi. Tepasida. Ha. Dollarga hisoblaydigan bo'lsa, shu 150 dollar yoki bo'lmasam so'mga shu 1.5 million so'm atrofida ham taxlatsinglar bo'ladi. Bu yerda hozir juda narsa ko'p ekan. Ha, inshaalloh. Ha, ko'p bu yerda 3 karra Qur'on kitoblari, mana Zamzam suvlari, mana original ichida kelganlari ham bo'ladi, mana ko'rishinglar mumkin. Arabiston davlatidan keltirilgan mana Yosin piyolalarimiz ham bor, mana. Shunaqa barchasi islomiy sovg'alar qo'shiladi. Ka'batulloh qutilarida ham mana Ka'batulloh qutilarida ham shunaqa chiroyli holatda taxlanadi. I Ka'batulloh qutimizni yana boshqacha bu yerda mana 2 xil nimasi bor, mana ko'rishinglar mumkin. Bu chap tomondagisi endi nisbatan qimmatroq bo'ladi. Agar shunga tanlangan bo'lsa, nisbatan qimmatroq bo'ladi. Shuning hisobiga narxlari har xil bo'ladi. Mana bu yerda bu bo'sh idishlar endi. Ha, bu bo'sh idishlar. Bu yoqqa olib biz nabr qilib teramizda, endi klientlarning xohishiga qarab bizga mancha summa atrofida yoki bo'lmasam mana qanaqa kerak desa, shunga qarab biz tayyorlab, ularga ko'rsatib, ma'qul kelsa O'zbekiston bilan dastavka qilib beramiz. Xo'p, mana 800 ming, 900 ming dedingiz. Samarqandga necha pul ketdi bola? Samarqandga, xo'p, misol, hozirning o'zida mashina borimiz 900 ming hisoblaylik, misol, 900 ming hisoblasak, biz pochtalar bilan ishlaymiz. Misol, BTS pochta, Aktiv pochta, MU pochtalar bor, shu pochtalar bilan birodalarimiz bo'ladi. Shu pochtalarga beramizda, misol, bizga 4 kun yoki 1 hafta oldin buyurtma qilishsa, biz bu yoqdan shu pochtaga yuboramiz. Ular shu Samarqandni qaysidir tumaniga yoki bo'lmasam shahariga bo'lsa yetkazib berishadi. Faqat pochta orqali. Agar срочный bo'ladigan bo'lsa, petaydan berib olamiz. Срочныйga dastavka xizmati pullik bo'ladi. Agar bir hafta oldin, 4 kun oldin buyurtma qilsa, biz dastavkasini bepul qilib, viloyatning markazi bo'ylab bepul qilib yetkazib beramiz. Ichida shu pulni ichida. Ha, shunda narxni ichida qilib yetkazib beramiz. Endi buni nabor qilsalarchi, bu necha pulga teriladi buni ichida? Bu yoqda misol nabollarimiz hozir mana shu GTT bir bunimiz aslida 300 mingdan boshlab, 300 mingdan boshlama. 350, 400 mingacha ham taxlatsalar bo'ladi. Eng qimmati 400 minggacha, 450, 400 mingacha. Yo'q, eng qimmati endi anaqa obichniy narxlari. Ha, obichniy narxlar, standart narxlar shunaqa 400 ming, 50 dollargacha bo'ladi. Endi o'zimizni aholi ko'proq xarid qiladigan narxda bo'ladi. Agar chet eldagilar bo'lsa yo Rossiyadagilar bo'lsa, mana bu yerda mana ko'rishinglar mumkin, ko'pchilik mana ota-onasiga mana shunaqa hozir mana shu nabollardan xarid qilishyapti. Bismillah, ko'rsataman sizlarga betini. Mana musofir farzandingizdan otajon onajon. Mana yozuvlari ham kakras shu musofirdagi yurgan akalarimiz uchun, opalarimiz uchun, birodarlarimiz uchun shunaqa yozilgan yozuvlari mana musofir farzandingizdan otajon onajon deb qutilarimizni o'zimiz alohida yozdirib, shu musofirlar sovg'asi bo'lsin deb ular chet eldan turib bizga buyurtma bersa, biz O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab shunaqa dastavkasini bepul qilib yetkazib beramiz. Musofirda bo'lsalar, Telegram orqali nima-nima qo'shib turilgan rasmga olib tashlab berasiz. Tayyor holatda tashlab. Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilsa, inshaalloh barchasini o'zimiz ko'rsatib, mana qanaqa bunaqa nabollar tayyorlanadi deb yetkazib beramiz. Bu kichkina nabollarimiz va kimani Qur'on ruchkali Qur'on kitobni o'zini ham sovg'a qiladiganlar bor. Ha, ruchkali Qur'on kitob keladigan bo'lsak, endi bunimizni ham misol narxlari o'ziga qarab bo'ladida. Agar mana Qur'on kitobi qora muqovada bo'lsa, mana bismillah, qora muqovada manaqa bo'lsa, nisbatan arzonroq bo'ladi. Deyarli eng arzoni Qur'on ruchkali Qur'on kitob shu. Misol 350 mingdan boshlanadi. Misol 400 ming, 450 minggacha misol mana Qur'on kitobiga e'tibor beramizda, bu tillarangda bo'lsa, bu yog'i mana hozirgi mana gold svetdagisi, mana shu eng qimmatroq, mana shu 50 dollar ruchkali Qur'on kitob bo'ladi. Qo'shimcha kitoblari ham bo'ladi. Bu yerda qo'shimcha kitoblari misol nima narsalari bor deb qiziqayotganlarga mana mana shu namoz o'rgatadigan kitobimiz ham keldi qo'shimcha bo'lishlarga. Misol 5 mahal namoz o'rgatadigan manaqa joy namoz chiqqan bilsanglar, shu joy namozni knopkalilar bo'ladi. O'sha knopkalar hozir mana ruchkali Qur'on kitobga qo'shimcha kitob tariqasida keldi mana. Shuni tekkizsa mana misol o'zbekchada o'qib beradi. Hozir men bular sizlarga bir qatorni ishlatib ko'rsatib beraman. Mana bismillah. Yaqib o'chirishi bitta joyda, mana ezib tursanglar yonadi. Ko'pchilik qiziqadida bu qanday ishlatadi o'zi? Qanday nima qiladi deganlarga hozir mana ishlatib ko'rsatib beramiz. Kitobni xohlagan joyini ochsa, xohlagan joyidan xohlagan inson arabcha desa arabcha, o'zbekcha desa o'zbekchalab o'qib beradi, tarjima qilib beradi. Hozir biz mana birinchi bo'lib arabcha o'qitmoqchimiz. Ahmad al-Ajmiy yuqorisiga qo'yamiz. Ahmad al-Ajmiy
Yani avazı bölüm ben, ligrof gel. En belatiye koyduk. Misal bana sabbih ismi rabbikel a'la surası olsa, birinci ayeti koyduk, bana birinci ayetini okuyordu hazır. Sabbih ismi rabbikel a'la. Toxtadı çünkü birinci ayeti koydum. Eğer şu suranı başdan ahır geçerim okutmakçı olsa, bana sallakası koyuşadı da. Ki başdan ahır geçer oku berada, bana ikinci ayeti koyayım hazır. Üçüncü ayet bana. Bir yolda her kılı kıraatları var. Misal, As-Sudeys bu ise bana. Bana her kılı kıraatları var. Bir yolda bana Özbekçe periyodlayan bu kitabımızda iki kılı kıraatlayan. Bir yolda bana Şeyh Muhammed Salih Muhammed Yusuf Hazretlerine gibi olsa. Bir yolda Abdülaziz Avzarafiq'te bana tercihmesi bulardı. O zaman bana Şeyh Muhammed Salih koyarmış. Özbekçe. Bu yani hudu şuna kadar, bana kadar koyarsa, sallafasını koyarsa, polini tuya üç peri vatkı belirdi. Ya ki bitti ayeti koyarsa, bitti ayetini peri vatkı belirdi. O zaman bitti ayetini peri vatkı kıldıramız. Ali kader Rabbin ismine bakleb yad et. İkinci ayeti bana. Bu yaratken ve bike mutuz kılgen zattır. Yani üç kere Kur'an kitap şuna kadar işlenedi. Asası bu Kur'an kitaplarımız, Kur'an örgen mahcup bölgeler için, Kur'an örgen yeniden ki yine ustazlık kıbiriş anakası bu arada bunu. Ustazlık kıbiriş variantları köp bunu. Hazır bana namaz örgüt ediyen kitapçamız hem kegen. Hazır bugün tılını telliyemiz. Özbek'in telledik. Azan duası yakosu, azan çakırdı bana. Şimdi misal bana peşin namazını, sünnetini okutmakçı basayız, sünnetiye basayız bana. Bitti basayız, ürget edin namazı, avaz arı kalir. Peşin namazının 4 rekat sünnetiyle niyet kılış. Peşin namazının 4 rekat sünnetine, kıblem olmuş Kabe tarafı gizlerini okuşuna niyet kıldım. Halis Allah için. Allah! Kulak kalkışları. Bir anı indi şu Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip okup Zemsur'a okup gitti oladı. Yine koşumcu kitapları ikiler diyen bu sek. Bir anı ben Sahih-i Bukhari, Sahih-i Muslim kitapları yan var. Ve ben en kulağı yani bitti kitapçası var. Bunu ben Kayıda Nurani'ye deyip buydu. Bana şu kitapçası nölden başlayıp örgen mahcup olgen yani örgen mahcup olgen karı karı yerimiz için tavsiye kılınladı bana. Elif Ta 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 Şin Şu nöldan başta örgüt edildi. Bu yağıda bana haftaya gelin bari. Tipi Kur'an yok şeydi bana. Bu yağıda bana Rukiye deyip buydu. Rukiye surası. İrtalapta kop boyusa deydi. Köpçülü ayetedi. Cin hediye diyen sura deyip köpçülü. Ben şimdi kop koyardı Rukiye surası. Meğada yani neşideleri var. Başkanları var. Üç kere Kur'an kitabı asasen şu vazifelerini becerdi. Ben ötürü şeye bitti cahide. Gold suyette cüde hem çırağlı halette ki yiyeyim. İnşallah. Nauşni zelatçileri hem yok. Bana kampla içi de buladı. Bana şu koşumçu kitapları yiyeyim. Bana özü bilen birge geledi. Bana şunu kutu da geledi. Bana bunlardan bizde inşallah köp. Eğer bundan büyütme verseyle Özbekistan'ın belçe hududu böyle. Bunların hem özünü alakıda yetkizip veremiz. Ondan sal arzaları. Misal bana 450 bin sonuları, 380 bin sonuları var. Şimdi özü yakarıp, dizaynı yakarıp, sıfatı yakarıp fark kılınadı. Asasen. Hop, mana endi nima? Bugun buyurtma bersalar. Ha. Necha kunda nabor chiqib ketadi? Xo'p, endi biz pochta bilan ishlaganimiz hisobiga. Yo'q, bu do'koningizdan pochtagacha. Bugun o'zida chiqib ketadi. Agar xolasa, ha, endi ish vaqtimiz soat ertalab 6 dan boshlanadi, 6 dan 7 gacha shu ochiladi do'konimiz. Ochilgandan keyin kechgacha, masalan, shomgacha buyurtma qilish bo'lsa, o'shani hisobiga biz bu yerdan zakazlarni qilib yetkazib beramiz inshaalloh. Neç günde yetediyen naburlar olsa, misal eğer Vaha tamamen ya ki Vadi tamamen olsa, Vadi'ye Fargan'a nemengen Andijan girerdi. Andijan Fargan nemengen özüge bir günün içinde misal yetkiz veriş hizmetimiz var. Bir gün ha. Şu bugün içinde misal büyütme kıyam olsa, bugün özün içinde misal şafiyorlardan berip, koluma kol kılıp, yani taksilerden berip yetkiz veriş anakamız var. Hizmetlerimiz var. Ne kadar yapıp duradın mı? Zarar oldu işte. Haletlerim var. Şu zarar, şu endi esimge geldi. Şu bugün onayımı turuyen günüydü. Ben de musafirdeki braderlerimiz iş bilen bulup çalıp kaladı. Şu noksa bir zarar dedi. Yani öteyen bir sıroşlu çıkar var indigerlerge. Sıroşlu çıkar bir baramız. Eğer bir hafta yok ki Türk'ün aldım büyürtmek ise bir mola bulup bana bu ne bor? Bana kabul edildi. Bir kez tayarlanadı.
Shunda keyin bemalol voha tomonlarga ham, vodiy tomonlarga ham bemalol yetkazib berish xizmatlarimiz bo'ladi. Bu. Endi bir tip biladim, bir ko'rsatib o'tsa, ro'mollarimiz ham bor ekan. Ahli ayollarimiz uchun, onajonlarimiz, opa singillarimiz uchun shunaqa hijobli ro'mollarimiz ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, buni har xil rangdagilari ham bor. Endi tashqari tomonlarda ham bor. Ularni ham chekadan qilib olamiz. Nabollarimizni ichiga misol shu ro'mollarni chiroyli holatda qilib taxlab solishlarimiz mumkin mana. Ha, ro'mol ham solib berasiz. Ro'mol, do'ppilar ham solamiz. Hozir mana shu ro'mol shu musofir farzandingizni otajon onajon deganiga onajonisiga solindi. Mana shu hozir mana Surxondaryo viloyatiga ketadi, Denov tumaniga. Otajonimiz uchun shunaqa ajoyib bir yangi do'ppichalarimizdan ham sotib qo'yganmiz. Endi do'ppichalarimizdan har xillaridan bor, o'ziga qarab narxlari qo'yiladi. Inshaalloh hamma kitoblarda ham bor. Bu yerda mana kartinkalar bor, suvenirlar bor. Turkiyadan kelgan Qur'on kitoblarimiz bor. Dini, dini, ma'rifiy hamma kitoblardan inshaalloh mavjud. Payg'ambarlar tarixi desinmi yoki hadis va hayot, tarixi Muhammadiy, saodat asr qissalari, tafsili hilolgacha bor inshaalloh. Mana hamma kitob, qana kitob kerak bo'lsa, o'sha yerda kitoblardan dastlabki qilib berasiz. Kitoblar asosan bizda yakkalik tavallar dastavka qilinmaydi, chunki bizda ko'proq naborlar xarid qilishadi. Musofirda yurgan birodarlarimiz aloqaga chiqadilarda, bizga shunaqa naboringizdan kerak edi, otam yoki onam, yaqinlarim uchun, ahli ayolim, opa singlim, aka ukam deb shunaqa zakaz berishgan birodarlarimizga shu naborlardan yetkazib beramiz. Chunki bu yakkalik bo'ladigan bo'lsa, bu o'zlariga hamcha qimmatroq olib kelish mumkin dastavka xizmati. Bu yerda naborga soladigan bo'lsak, bizga ham do'pni bo'ladi, o'zlariga ham chiroyli holatda shunaqa nabor bo'lib, ko'proq narsalar bo'lib yetib boradi xonadonigacha. Endi masalan, kitob o'qiydigan ota-onalarimiz bor. Mana bu kitobni masalan 3 ugacha olishdi, qolgani kerak. Olib o'qimoqchilar. Chiqarib yuboring, dastavkasini berib olaman desalar, chiqarib yuborsa? Chiqarib olamiz. Klik karta orqali to'lov amalga oshiriladi. Agar sizlar ko'proq bizdan Rossiyadagi birodarlarimiz xarid qiladi, Rossiyada bo'lsangiz, Sberbank karta orqali to'lov amalga oshiriladi. Rossiya, Koreya, Turkiya, yana qaysidir davlatlardan ko'pchilik yozishadi. Faqat onlayn karta orqali to'lov amalga oshiriladi. Yoki bo'lmasa, bu yerdan naqd pul bersa, biz bu yerdan kurerlarimiz orqali naqd puldan olish xizmatlarimiz bo'ladi. Endi bizga undan ko'ra kartadan o'tkazsa to'lov shunda bizga udobstvo bo'ladi. Bank orqalichi nomingizga jo'natib yuborsiz. Bank orqali ham bo'ladi. Endi hozirgi kunda biz O'zbekistonda banklarimiz ichi haligi probka bo'lgan, muammo bo'lgan sababli biz ko'proq kart orqali to'lov amalga oshiriladi. Chunki endi u yoqqa borib bizni kutishimiz bor, boshqamiz bor. Bu yerda dastlabki xizmatlarimiz qolib ketib qolishi mumkin. Ha, shuning uchun osonrog'i plastikdan o'tqizsa, endi hozir masalan musofirda yurgan odamda har birida qo'lida karta bor. Ha, Sberbank boshqa O'zbekistonga o'tkazadigan hamma kartalar bor. Bemalol o'tkazib nima qilib qo'ysalar bo'ladi, unaqa tippalarda ajoyib soatlarimiz ham bor ekan mana naborga har xil. Keyin yana bir eslatmamiz bor. Umra ziyoratiga inshaalloh odam ham jo'natamiz. Umra ziyoratiga o'zimiz odam qilib odam jo'natamiz. Hozirgi kunda mana Toshkentdan uchirish narxlari 14 kunligi, mana hozir 14 kunligi standart 1920 dollarligi bor. Komfort bo'lsa 2090 dollarligi bor. Lyukslar bo'lsa 2650 dollarliklari bor. Shu o'ziga qarab bo'ladi. 16 kunlik bo'lsa 1950, 2150, lyukslari 2800 dollargacha bor. Endi bularning ichida u tomonlarga borgandan keyin ikki mahal istiqomatlari yoki shu hamma ziyoratlari inshaalloh hamma shu nimaki ziyoratlar bo'lsa hammasi shu paketning ichiga kiritilgan. O'zbekiston misol agar ko'pchilik hozir o'zimiz Andijon, shu Namangan, Farg'onaliklar O'shdan uchirilyapti. Qirg'iziston shahri O'sh Qirg'iziston Respublikasi O'sh shahridan uchirilyapti. Shuni hisobiga hozir O'shdan ketilayotgan birodarlarimiz arzonroq ketyapti. Eng pastki narxi 1600 dollardan boshlanadi. 15 kun, 16 kun bo'ladi. 1600 dollardan boshlanib 1700 dollargacha paketlarimiz bor. Agar Toshkentdan uchadigan bo'lsa, shu Toshkentdan shu 1950 dollar, komforti 2150, lyuksi 2800 dollargacha odamlar o'zimiz yig'ib umraga inshaalloh safariga jo'natamiz. Nima bo'ldi? Hozir 3ta narx qo'yildi. Bet 3 ta narx qo'yilgan hisobi mana hozir standart. Standart oddiy holatda misol boriladida 1950 dollar ya'ni komfort. Komfort degani endi u yerda turadigan gastinstansiyaga qaraladi. 4 yulduzli, 5 yulduzli mehmonxonalar bor. Endi lyuksi bo'lsa, mana 2800 dollarligi bo'lsa, bu Makka shahrida soat tagidagi gastinstansiyalar shunaqa sal qimmatroq bo'ladi. Shu qimmatroq bo'lgan hisobiga 2800 dollarga shu 2800 dollar bersa bir kishiga, o'sha gastinstansiya, o'sha soat tagidagi gastinstansiyada
yotishadi. Bemalol o'sha yerda ibodat qilib, ham shunday Makkaga haramga kirgani bir 1 minutlik yo'l bo'ladi. Agar bu standartni tanlaydigan bo'lsa yoki komfort tanlaydigan bo'lsa, mana bu yerda yana yozib qo'ygan. Standart tanlaydigan bo'lsa, haramga borish uchun 20 minutda avtobus qatnaydi. Agar komfort tanlasa, haramga piyoda borish imkoniyati 10 minut. Agar lyuks tanlasa, haramga piyoda borish imkoniyati 1 minut. Bilasizmi? Yaqin. Yaqinligini hisobiga narxlari qimmatroq bo'ladi. Shu o'ziga qarab narxlari qo'yiladi. Agar shu umraga ota-onalarni jo'natmoqchi bo'lsanglar yoki o'zingizlar bormoqchi bo'lsanglar, inshaalloh bizga shu quyidagi nomerlarga murojaat qilsanglar, inshaalloh chiroyli qilib u yerda 50 boshlarimiz ham bo'ladi, jo'natib chiroyli ibodatlarni qilib kelasizlar. Ha, endi sizlarda buni sohalangancha kerak bu narsa. Ha, albatta. Chunki baribir borishadi, qattiqroq o'qtarishadi, sizlarga eng osonroq yo'l. Mana hadiyaga bu narsa olasizlar ham nima bo'lsa umraga ham ziyorat qilib kelasizlar. Inshaalloh. Tepada Qur'on kitoblarining idishlari bilan birga ekan. Bular mana bismillah. Bu Turkiyadan keladi. Mana aytib qo'yaylik. Qof deb yozilgan mana arabchalar. Qof deb yozilgan Turkiyadan keladi. Bismillah mana. Buni hamma narsasi mana skanerli. Turkcha yozilgan mana bu yerlar chekalarida ham. Lekin ichi arabcha Qur'on bo'ladi. Bu misol skanerdagi qo'ysangiz turkcha, o'zbekcha tarjima qilib beradigan nimasi ham bor buni. Programmasi telefon o'rnatib olishadi. Bu mana shunaqa qutilarda keladi, chiroyli holatda. Bularni ham xolasizlar. Yetikka qo'yib beshgan chiroyli. Ha, ham suvenirga ham, ham o'qigani ham, endi Qur'on kitobni ko'proq o'qigani olgan ma'qulroq, chunki o'qisa inshaalloh savobi tegib turadi hammaga. Qur'on kitobi o'zi o'qish kerak. Ha. Ajoyib. Buni ular idishlar endi, paketlar, nimalar. Ana bu yerda musofir farzandingiz otajon ajon. Bunaqa qutilardan bizda ko'p inshaalloh unaqaligi nima emas. Har xil ranglardan topish imkoniyatlari ham bor. Misol menga shunaqa rangidan yo oq rangidan kerak deganlar uchun ham oq rangidan bor. Endi skeletimizda u skeletimiz u tomonda. Skeletimizga shunaqa qutilarni joylab qo'yganmiz. Va hozir men yana bitta janamoz ko'rsataman. Qana zam-zam suvlar, anaqa hidli tasbihlar. Zam-zam suv mana original. Mana. Ko'pchilik qanday jonimiz solinadi deganlar uchun hozir mana jannatim onam deb mana yozuvlari bor-da. Ko'ryapsizmi? Shuna jannatim onam deb onajonlariga ko'proq sovg'a bermoqchi bo'lganlar uchun masalan jannat onam degan yozuvli jonimizni mana shunaqa qutilarga solamiz. Bu o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Bishkek jonimizlarimiz ham bor. Endi Bishkek jonimizdan sal qalinroq ishlab chiqariladi. Hozir ularni ham qotib ko'rsatib. Qimmatroq jinda bu. Ha, nisbatan qimmatroq bo'ladi. Lekin to'g'ri Bishkekdan keladi. Ha, shu Bishkekdan keladi. Biz o'zimiz keyin optimni olib kelamiz. Hozir mana davlatim otam deb mana otajonlar uchun ham mana davlatim otam deb yozilganlari ham bor mana. Bularni ham qora, shunaqa yashil svet Bishkekga moslab chaveraverasiz. Bishkekga moslab har xil qilib o'zimiz zakasni qilib tiktirib olib kelamiz. Mana jaynamozimiz bo'lsa, bu mana silikonni sirpanib ketmaydi mana. Ko'rishlar mumkin. Mana ham materiali qalin inshaalloh maza qilib o'qiydigan jonimizlardan jumaga ham shu o'zimizga o'xshaganlar jumaga ham u yerda bu safarga olib yursa ham bo'laradigan jonimizlardan tahlanib toshliq joylarda ham bemalol ha bemalol yumshoqini o'qib keta oladi. Bunaqa Ka'batullohnikiga ko'proq mana mashinalar sig'adi. Kattaligi ko'rgan Ka'batullohingizni ham mana shu Qur'on kitob mana shu jonimiz sosiy bo'ladi. Bu yerda endi mana mushkambalarni ham ko'rishlar mumkin. Mushkambalarni ham xillari bor mana aytdi. Mana mushkambalarni har xillari bor, nomlari bor buni o'ziga yarasha. Manaqa elektronik tasbihlarimiz ham kelgan. Hozir bu tasbihlarimiz ham buni biz o'zi Andijonda qurutoy tasbih deb qo'yishadi mana. Topiklik. LED chiroqi ham bor. Kech paytda ham ko'rsa bo'laradi-da mana. Bor reset desiz mana 0 bo'lib qaytadi mana. Ha. 1 bo'lib. Nima desiz mana qo'lni tiqib olib o'girib yura oladi mana. Mana turib oladi. Mana tayda popiklik ham bor ekan. Topiklik mana. Bu yoqda mana bunaqa elektron tasbihimiz ham bo'ldi o'ziga barmoq o'ziga taqiladi. Barmoq ishini tavlasdi. LED chiroqli mana bu ham. Mana. Kech payt ko'rsa ham bo'ladi. Udobstvo bor bu ham. Udobniroq. Buni oddiylar desa, oddiylardan ham optimga ham beraveramiz mana oddiylardan ham. Tarqatgani ham ehson qiladiganlar bo'ladi, boshqa qiladiganlar shunaqa tasbih, joynamoz, shunaqa narsalardan bizdan xarid qilib olib ketishadi. Mana xid berib turadi. Janamozni mana ko'rishingiz mumkin, mana bu tashqaridan. Ha, tashqarida bor. Janamozlarni mana xillari bor. Tashqarida mana Bishkek janamoz, qalin janamoz desanglar qalinlari, nisbatan yuqoroq desanglar yuqoroqlari bor.
Ha, yani namozlarimiz tashqarida har xillari bor. Nechi puldan nechi pulgacha bor endi? Xo'p, jami namozlarimiz narxi 25 mingdan boshlanadi, 35 ming so'm, 65 ming, 90 ming, 150 minggacha bor, materialiga qarab. U namoz o'qitadigan yosh bolalarga joy namozimiz nechi pulda? Unimiz 250 ming so'mliklari bor. I kattalar uchun ham yaqinda keldi. Shu kattalar uchun ham hozir bu ham bor. Mana ustoz jami namozimiz bu hozir ko'pchilik kattalar uchun deb chiqarildi mana. Ruschasi ham bor ekan, o'zbekchasi ham bor ekan. 350 ming so'm bo'ladi. Kichkinalar, yosh bolalar uchun 250 ming so'mlari bor. Bu 350 ming so'mlar. Shunaqa naborga qilib, taxlab buyurtma qilsanglar, inshaalloh O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Dunyo hisob berasiz buni chiqib. Ha, uni ham solib chiroyli holatda yetkazib beramiz. Mana bu qutilarni bitigan bir razm solsak. Davlatim otam deganda ham mana ikki xil rangdan bor ekan. Robbim sizni jannati bilan siylasin deb mana birodarlariga, yaqinlariga jo'natadigan bo'lsa, mana validam onam deb onajoniga tanlangan ekan. Mana sara rangdagi sara, qora rangdagi qora ranglari bor. Inshaalloh chiroyli holatda naburlar qilib beramiz. Mana zamzam suvlarini ko'rishlar mumkin. Mana zamzam suvlarini ham terib qo'yganmiz. Har xil idishlarda keladi zamzam suvlari ham. Bu yerda mana Qur'on kitobi shunaqa tasbih padarishni holatda solinganlari bor. Zamzam suvlarini katta kichikligiga qarab hammasidan bor. Bular hidli tasbih. Ichida aromatli. Ha, hozir buni ham ko'rsataman. Ulardan naborni ichiga ter beramiz bu. Shunaqa atirgulni emblemasida keyin mana hidli tasbih. Hidli kelib turadi, o'tkizsa qandaydir priyatni hid kelib turadi. Ha. Inshaalloh. Nima hadya qilmoqchi bo'lsalar, nima olmoqchi bo'lsalar, hamma narsa bor. Qop tashqarida ham narsamiz bor, shularimiz tashqaridagilar. Endi ro'mollar bor asosan. Ha, ro'mol. Ro'mol. Har xil ro'mollar, mana shu ko'rib turgan ro'molinglarda misol har xil rangdagilari bor. Agar sizlar onajonim uchun, shu opa singlim, ahli ayolim uchun deb ro'mol buyurtma qilmoqchi bo'lsanglar, ro'mollarimiz ham bor, do'ppilarimiz hamma narsagacha bor. Hozir padarishning jon namozlarimiz ham bor, uni ham bir qator ko'rsataman. Mana. Yangi keldi bu jon namozimiz ham. Buni narxlari endi qo'yiladi inshaalloh buni. Mana shuni yechta kelibdi jon namozimiz. To'rtta kelibdi. Ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli mana momoq. Ko'rasizmi? Materiali xuddi yaxshi ekan, junli. Shu jon namozimiz ham ko'pchilik misol padargaga, bedetga olib yurgani ham chiroyli. Chiroyli chiqqan. Sovg'a bo'lib jon namozlaridan biri bo'ladi. Qachon ochiq endi do'konlar? Do'konimiz inshaalloh har kuni ochiq. Har kuni dam yo'q. Yo'q, dam olish anaqamiz yo'q. Internet magazinimiz ham har doim ishlaydi. Shu nomerlarimizga murojaat qiladi. Biz bitta emas, 3ta adminmiz. Chunki ko'p bo'lib yozishganda ko'pchilik bo'lib ketadi yozishganda. Shuni hisobiga ulgurmay qolgan joyiga shu 3ta admin birgalikda ishlab javob berib, tayyorlab har kuni dastlabki xizmatlarimiz bor. Har kuni kunlik chiqaramiz. Kunlik chiqariladi, ha. Ish vaqtlari ertalab 6dan 6dan esa shomgacha bo'ladi. Shomgacha. Nechigacha telefon qilsalar bo'ladi murojaat qilsalar? Endi ko'proq kechki paytda telefon qilgandan SMS yozgan yoki galsoy ovoz yozgan ma'qulroq, chunki hamma har xil vaziyatda bo'lib qolishi mumkin. Shuni hisobiga ovozli xabar qoldirib yoki bo'lmasam telefon qilsa ham soat 9:10 gacha bemalol ko'taramiz inshaalloh. 9:10 gacha ko'taramiz. Uni yog'i endi hamma dam oladi, boshqa bo'ladi. Ovozli xabar yozib qo'ysa, ertalab yana ish vaqtimiz yaqinlashganda ertalab yana javob berib, ularga shu aytgan narsalarini ko'ngildagidek qilib yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Bor, ha. Rahmat kattakon shuncha tanishtirib chiqqaningizdan. Telegram kanalingiz bor-a? Bor, grupamiz kanalimiz bor. Telegram kanalimiz bor, Instagram kanalimiz ham bor, TikTokda ham bormiz. Hamma joyda inshaalloh bormiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bor. Ha, mana azizlar, mana shu Telegram bilan Instagramda silkasi, mana shu opisaniyada bor. Keyin tepada mana Telegram kanallarining silkasi yozilgan. Agar opisaniyadan kirmasangiz, tepadagi yozuvdan kirib obuna qilib qo'ysalaring, hali yangi mahsulotlar kelsa, o'sha yerga tashlab turishadi. Keyin tergan naborlarini o'sha yerga tashlab qo'yishadi. Bir ko'rib shundan tanlab sotib olsanglar bo'laveradi. Rahmat, sizga omad. Aziz obunachilar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha mahsulotlar tanishtirib chiqdim. Albatta sizlarga kerak bo'lsa yoki shu joylan to'p kelmoqchi bo'lsa, yoki uyda turib buyurtma bermoqchi bo'lsalar, bemalol ekran past qismida telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma bersalaring bo'laveradi. Joylan to'p kelib, o'zlaridan kelishadi, o'zidan olib ketsalaring ham bo'laveradi. Uyda o'tirib buyurtma bersalaring bo'ladi. Musofirda yurib bo'lsa ham bemalol buyurtma bera olasizlar. Uyingizga, otingizga, onangizlarga olib borib sovg'a qilib, xursand qilib olib kelib berishadi. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'lasizlar. Xayr.